Salom hammaga. Bugun navbatdagi YouTube kanalni tasdiqlashni ko'rib o'tamiz. Avvalgi videoyimda o'zimni игровой sohada olib bormoqchi bo'lgan proyektim bo'lgan o'sha игровой kanalni tasdiqlagandik SMS orqali. Endi esa yangitdan kanal ochdim. Musiqa, ya'ni muzikalniy kanal ochdim, ya'ni har xil muzikalarni joylab boruvchi. Xo'p, uni hozir sizlar bilan birgalikda tasdiqlaymiz. Albatta, ishonchli bot orqali. Kimda-kim mana shunaqa tasdiqlashni bilmasa yoki buni ishdan chiqarib olaman yoki boshqa narsa deb qo'rqadigan bo'lsa, o'zi mana shu men ko'rsatgan anaqani qilolmasa, bemalol menga yozishi mumkin. Keniyani raqami. Masalan, bugungi videomizda Keniyani anaqasini olamiz. O'tgan galgi anaqada boshqa Malayziyanikini olgandik. Bu safar Keniya davlatini nomeri orqali va shu YouTube kanalimizni tasdiqlaymiz. Kanal bo'limiga o'tamiz va bu yerdan funksiyalar va boshqa narsa anaqa turadi. Bu yerdan esa shu yerdan YouTube kanalimizni tasdiqlaymiz. SMS da turadi va Keniyani topib olamiz. Mana sizlarga kattalashtirib Keniyani bosamiz mana shu yerdan Keniya, Keniya. Tak. Keniya. I mana. Keniya nomeriga bosdik. Mana bizga 6 xonali kod jo'natdik. Qara deyapti. Shu sizlar bilan birgalikda SMSni olishni bosamiz, yana olishni bosamiz. Agar mana shu yerda chiqadi, mana kelgan bo'lsa, mana 666 668 434 668 434 tekshiramiz. 434. Mana bu kanalimiz ham tasdiqlandi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Mana bu yerda yondi, mana standart funksiyalar hammasi yondi. 2 bosqichli tekshiruv, ya'ni kanalni SMS bilan tasdiqlash, SIM karta bilan tasdiqlash va shu yerdan tasdiqlash mumkin. Agarda sizlarga bu qiyinchilik tug'diradigan bo'lsa, Telegramga o'tasizlar. Telegramga o'tasizlar hozir. Man hozir 5 minut. Ana shu yerdan chiqamiz. Mana bu meni ikkinchi akkauntim. Bu yerdan meni kanalimni qidirasizlar. Ikkinchi akkauntim orqali ko'rsatyapman. A'zo bo'lasizlar. 6 tagina obunachisi bor, ya'ni bu yangi kanal. Hali 1 yilga to'lmagan, 1-2 oy bo'lgan kanal. Ya'ni bu yerda hamma YouTube'dan kelib sizlarga o'xshagan obunachilar qo'shilmoqda. Mana shu yerga yozasizlar. Shu yerga masalan kanalni tasdiqlash kerak deb yozsangiz, ana shu yerdan lichkangizni olib yoki lichkaga o'taman yoki ana shu yerda javob beraman. Bu yerda hech kimni anaqasi birov-birovga ko'rinmaydi. Bu Instagramdan direktiga o'xshaydi, ya'ni ana shu kanalni shaxsiy o'zini lichkasi. Mani shaxsiy lichkamga o'tishingiz shart emas. Mana shu kanalni o'zidan savol-javoblaringizga javob bera olaman. Mana shu yerga yozasizlar, men javob beraman va o'sha yerdan nechta kanalingiz bo'lsa ham bemalol professionalniy mana shunaqa osongina tasdiqlab beraman. Va bonusiga u yerga o'zingizni kanalingizga mos teglarni va boshqa narsalarni ham to'g'irlab beraman. Ya'ni xo'p, agarda sizga bugungi videoyim foydali bo'lgan bo'lsa, albatta ushbu videoga bir dona like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqchani bosib ketinglar. Albatta bundan-da foydali va ajoyib videolar chiqadi. Hozirgi botni manzili doimgidek videoni izohlar bo'limida va kommentariyani birinchi qismida o'sha ikkita joydan topasizlar. Qayer qulay bo'lsa, o'sha yerdan qidirib, mana shu botga start berib, bemalol foydalanishingiz mumkin.